Quyidagi ifadani hisoblaymiz. Tangens 1 taqsim 2, arksinus 5 taqsim 13. Buning uchun biz arksinus 5 taqsim 13 ni alfa bilan belgilaymiz. Bu holda sinus alfa 5 taqsim 13 ga teng. Sinus alfa musbat bo'lganligi sababli va mana bu alfa burchak minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 orasida bo'lganligi sababli alfa birinchi chorak burchagi bo'ladi. Chunki sinus alfa birinchi chorakda musbat bo'laradi. Xo'p, endi mana buni topamiz. Tangens 1 taqsim 2 alfa. Ya'ni tangens alfa taqsim 2 ni topishimiz kerak ekan. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Bu 1 minus kosinus alfa taqsim 1 plus kosinus alfa. Mana bu formuladan foydalanamiz. Sinus alfa berilgan, kosinus alfani topamiz. Dastlab kosinus alfani topamiz. Kosinus alfa teng alfa birinchi chorak burchagi bo'lganligi sababli bu yerda plus bilan olamiz, plus ishora bilan 1 minus sinus kvadrat alfa. Bu ham teng ildiz ostida 1 minus 25 taqsim 169 13 kvadrati. Teng ildiz ostida 25 169 minus 25 144 169. 144 dan 12 chiqadi, va 13 chiqadi. Demak, kosinus alfa 12 taqsim 13 ga teng ekan. Ana endi biz tangens alfa taqsim 2 ni hisoblay olamiz. 1 minus 12 taqsim 13 makhrajda 1 plus 12 taqsim 13. Kasrni surat makhrajini 13 ga ko'paytiramiz. Qolda 13 minus 12 13 plus 12 ni hosil qilamiz. Surati 1 ga teng, makhraji 25 ga teng. Shunday qilib, mana bu ifoda, ya'ni tangens alfa taqsim 2 1 taqsim 25 ga teng ekan. Endi sinus 1 taqsim 2 arkosinus 1 taqsim 9 ni hisoblaymiz. Buning uchun arkosinus 1 taqsim 9 ni alfa bilan belgilaymiz. Bu holda kosinus alfa 1 taqsim 9 ga teng bo'ladi. Alfa, ya'ni arkosinus 1 taqsim 9 0 pi oralig'iga tegishli. Kosinus alfa musbat bo'lganligi sababli alfa birinchi chorak burchagi bo'ladi. Birinchi chorakka tegishli bo'ladi. Yani shundan foydalanamiz va sinus, agar buni o'rniga alfa yozsak, alfa taqsim 2 hosil bo'ladi. Sinus alfa taqsim 2 ni topishimiz kerak. Va buni qanday qilib topamiz? Buni topish uchun dastlab biz sinus kvadrat alfa taqsim 2 ni topamiz. Teng. Mana bu formuladan foydalanamiz. 1 minus kosinus alfa taqsim 2. Darajasini tushirish formulasiga ko'ra mana bunday formula bor edi. Shundan foydalanamiz. Teng. 1 minus kosinus alfani o'rniga 1 taqsim 9 yozamiz. Teng taqsim 2 bu hisoblaymiz. 8 taqsim 9 taqsim 2 bu ham teng 4 taqsim 9. Demak sinus kvadrat alfa taqsim 2 4 taqsim 9 ga teng ekan. Buni ildiz chiqaramiz. Sinus alfa taqsim 2 ni topish uchun buni ildizi 2 taqsim 3. Va bu yerda ham ikkita imkoniyat bor. 2 taqsim 3 yoki minus 2 taqsim 3. Va qaysi birini olamiz? Alfa birinchi chorak burchagi, bu holda sinus alfa taqsim 2 ham birinchi chorak burchagi bo'ladi. Sinus alfa taqsim 2 musbat son bo'lishi kerak ekan. Demak, mana bunga teng bo'la olmaydi. Shunday qilib javob 2 taqsim 3. Endi tangens, arktangens 3 qo'shuv, arktangens 7 ni hisoblaymiz. Buning uchun arktangens 3 ni alfa bilan belgilaymiz. Arktangens 7 ni beta bilan belgilaymiz. Bu holda bu ifoda tangens alfa plus beta ni hisoblashga keltiriladi. Bizda nima berilgan? Tangens alfa 3 ga teng.
beta ise 7 getireyim. O bir de kaç çorak ki tekişliği bizge muhummaz. Bu sızan tapalığımız. Mer kaç çorak ki tekişliği tangens alfa musbat. Ve alfa mana bu aralıkta tekişliği. Musbat bol geldiği sebeple alfa birinci çorak burçak gibi oladı. Tangens beta ham musbat. Yani beta ham birinci çorak burçak gibi yani. Ana yani tangens alfa plus beta tapalımız. Bunun için biz tangens alfa koşu tangens beta taksın 1 minus tangens alfa köpaytırı tangens beta. Bana bu formuladan faydalanmamız. Tangens alfa 3 geteyim. Tangens beta 7 geteyim. Taksın 1 minus 3 köpaytırı 7. 3 kere 7'nin kosisi 10. 21 birden ayırsak minus 20. Demek minus 1 taksın 2 iken. Şunu yakalıp bu ifadenin kıymatı minus 1 taksın 2'ye denk iken.